Ushbu videoda reklama bo'lmaydi. Sababi mavzu juda ham muhim. Sizlardan bir iltimos, videoni oxirigacha ko'ring va iloji boricha like bosib, yaqinlaringizga yuboring. Xudo bizga rahm qilsin, Parvardigor. Bizlarni qilayotgan isyonlarimiz, bizlarni qilayotgan noshukurchiliklarimiz sababidan balo kelmasin. Bu boshimizdan o'tgan, o'tayotgan bu balo, birodarlar, tarixda bo'lmagan. En yaşı uluğ dedelerimiz bana 93'e çıkana geldi hacı dedemler. Sorun ki 10 yaşızda dedeleriz, analeriz maske takıp yürgen mi de karantin bugan mı dedim sorup göreyim. Bu ne kabala yetti ufla bir şeyimiz gökürme geldi. Braderler Allah bilen hazırlaşmaylık. Allah bizden hazır keşimiz demez. Allah da barak ve ta'ala kaçan iki bendeler haddeden olsa şeriat çigaralardan olsa braderler bala keledi. Sınav keledi. Kurdiler Allah'dan kegen balage dünya halkı turup bir olmaydı. Velillahi cunudu semavati vel arz. Yer osman ortasındaki berçenerse Allah'ın leşkeri dur diyebdi. Ota-onamga chet elda turib, islomiy sovg'a hadya qilaman degan akalarimiz, opalarimiz diqqatiga chet elda turib shu sovg'amizdan buyurtma berishingiz mumkin. Bu yerda bir kishilik naborlarimiz bor, davlatim otam hamda jannatim onam. Naborimiz ichida Qur'on kitoblari, zamzam suv, atir, hamma narsalari ichida joy namozlari bilan taxlangan. Bu naborimizni zakaz berish uchun quyidagi qo'ygan nomerimizga WhatsApp, Telegramdan hoziroq buyurtma berishingiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab dastavki xizmati mutlaqo bepul. Bu virus Allohning lashkari. Qani qaysi rivojlangan mamlakatda armiyasi, chegarasi, tamojdagi zirhli texnika, aviatsiya, spetsnazi turib berdi shu baloga? Qaysi shaharni, qaysi mamlakatni tibbiyoti turib berdi? Turib bera olgani yo'q. Bizlardaku alhamdulillah ihsonlar bo'ldi, duolar bo'ldi, yetim yesinlarga ne'matlar ulashilindi, ularni ustiga kiyimlar oberilindi, ularni xursand qilishdi shu duolar sharofida bo'lsa kerakki, alhamdulillah bir muncha yengillab qoldi. Hindistondek qarang, odamlar kasal bo'lsa bemorni Hindistonga olib boryapti. Hindistondagi hozirgi kundagi necha minglab kasal xalqini mana shu virus bilan kasallanyapti. Tibbiyot turib bera olayotgani yo'q. Amerikada rivojlangan ikkita davlatni bittasi ana shu ham turib bera olayotgani yo'q. O'shandan innalloha la yug'oyiru ma biqawmin hatta la yug'oyiru ma bi anfusihim deydi. Alloh taolo biror bir qavmni yashash tarzini hech qachon o'zgartirmaydi. Illo ular magaram o'zlarini o'zlari o'zgartirmaguncha deydi. Nima bilan o'zgartiramiz? Siz u bizlarni hayotlarimizni sababchilari bo'lgan. Kim undaqa sharoitda yashamagan, bunchalik ovqatlarga qorni to'ymagan, bunchalik qavat-qavat liboslar kiymagan, bunchalik mana bu ko'chadagi markablarni ko'rmagan, minmagan, gaz, svet nimaligini bilmagan, pana pasqam, g'ishli uylarda, guvalayda bo'lgan uylarda yashab o'tgan ota-bobolarimizning oqibatiga qaytmas ekan biz, ularni tutgan urfini bugun urfga kirgizmas ekan biz, ko'chadan kelgan, Yevropadan kelgan g'arb Yevropani haligi madaniyatini chiqarmas ekan biz, Alloh taolo bizlarni qavmimizni, bizlarni millatimizni yashashni hech qachon o'zgartirmaydi. Birortangiz eshitganmisiz? 33-yinchi yilda qahatchilik bo'lgan, mana dadalarimiz bilishadi. Otalarimiz mana shu yo'qligi uchun kunjara yeb o'tib ketishdi. Ular munosibiydi ko'pga. Ular har tomonlama odobi, axloqi, maylicha ilmligi bo'lmagan, lekin ular ahli ilmlarni gapini haq deb bilardi. Ular ahli ilmlarni aytgan gaplariga ergashardi. Masjidda yoki bir ihsonda domladan eshib kelgan gaplarni bolalariga etardi. Bolajonlarim mana hozir odamlarga rivoyat aytib ishonmaydi. Oyatga ishonmayotgan, hadisga ishonmayotgan inson rivoyatga ishonadimi? U paytda rivoyatlarga ishonardi. Naql qilib aytilardi. 33-yinchi yilda birodarlar otasi kunjara yeb o'layotgan bola ham bunaqa bo'lganingizdan ko'ra qariyalar uyiga borib yashasangiz bo'lar ekan demagan, chunki qariyalar uyini o'zi bo'lmagan. 7 ta 8 ta bola tug'ib, bolam ko'payib ketdi deb ko'chaga tashab ketmagan, mehribonlik uyiga tashab ketmagan, chunki